Agar siz Dido TV kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling va videolarimizga like bosishni unutmang. Biz sizlarga eng kerakli hamda qiziqarli videolarni taqdim etishni davom etamiz. Bizga bahor begonadir. Borganimizda ko'nglimiz ham vayronadir borgan. Bahor begonadir borgan sir ko'nglimiz ham vayronadir borgan sir shodon yilib yurardik avvallari endi umr g'amxonadir borgan sir shodon yilib yurardik avvallari endi umr g'amxonadir borgan sir bizga bahor begonadir borgan sir ko'nglimiz ham vayronadir borgan sir moqdan jismi jon tani ichrada pinhonadir borgan sir qolibdimi yashamoqdan jismi jon tani ichrada pinhonadir borgan sir hosira borsam manzil makonlarga borar joyim xonadir borgan sir shosira borsam manzil makonlarga borar joyim xonadir borgan sir bizga bahor begonadir borgan sir ko'nglimiz ham vayronadir borgan sir Dostiyor ham yuraqlashib sekin sekin adovatlar xopiyonadir borgan sari kezar bo'lsa chorsham borgan yeri Buxoroyu Farg'onadir borgan sari shoshdan kezar bo'lsa chorsham borgan yeri Buxoroyu Farg'onadir borgan sari bizga bahor begonadir borgan sari ko'nglimiz ham vayronadir borgan sari bizga bahor begonadir borgan sari ko'nglimiz ham vayronadir borgan sari ko'nglimiz ham vayronadir borgan sari ko'nglimiz ham vayronadir borgan sari
Audio Jungle.